Shart bermasdan. Menga bilan injiqlik qilma. Yutqizdim, ikkita raundingni qilib berdim, bitta Injiqlik raundingni. qilganim yo'q Men senga aytyapman, bitta raund bersang, bitta raund bersang, Мужик cha, bitta sen raund odamga o'xshab bersang, dina. Qara, o'yinmi o'yin, o'yin bo'lyapti. Bir raund ber. Men nima dedim? Shartingni qilib beray deb odamcha so'ramadingda, сразу Men nima ikki deb dedim? chiqib ketmaydi-ku, sal tushuntiradi odam. Men nima Bilasan-ku. dedim? Men so'radim raund. Shart qil. Qo'ttag'im deysan, qochib ketasan. Ay, men ham azartda edim, nima qilay? Qochmayman. Azartingga sikaman, azartingga sikaman. Endi kel, endi kel, endi kel, endi kel, endi his qildiraman, endi kel, endi kel, siqiveraman jalab, endi kel. Qochasan. Sen kelishib keldi, mana hamma yozyapti. Hozir bitta shartni qilasan, qochib ketadi deyapti. Yo'q, qilinmaydi o'sha. Shart, qara, мужик cha mana bitta raunddan keyin qilinadi. Ikkita bo'lsa ikkita qilinadi, bitta bo'lsa bitta qilinadi. Qo'shib qilaman onasini sizga. Мужик bo'l. Мужик man. O'ynasang o'yna, bo'lmasa vaqtimni olma. Sikaman, men arablar bilan o'ynayapman. Yo'qol bo'lmasa. Tura qol. Bitta shart so'radim, bermading. Hozir qaytib kelib, mana bu yerda meni shartni qildirib qochib ketmoqchisizlar. Men bilib o'tiribman. Men bilib o'tiribman. Hamma yozyapti, Dina qochmoqchi. Menda unaqa Hamma muhokama yozyapti, hamma. Muhokama bo'lgan, qo'ttag'im yeyapsan. Masalan, shuncha odam Men garanglashib. shunaqa gap gapirdim. Tog'alar, yutqizdim, Sani mushukman, odamlaring ham yetganman, o'ziga qilib beraman. o'xshagan jinni Mana sog'amasdan unaqa meni shunaqa qo'ttag'imni gap qo'yib qasam ichganman, qo'ttag'imni qo'yib qasam ichganman. Bitta raund o'ynaymiz. Ha, Yutsam. Men ham u ham birga shart qilamiz. Xalq maza qilsin. Xalq maza qilsin. Qochadi deb yozyapti hamma. Qochadi deb yozyapti hamma. Hamma xalq aldamaydi meni. Meni xalq aldamaydi. Tulkilik qilma menga haromi qanchiq. Suyuq oyoq. Menga kelib tulkilik qilma plos. Menga kelib tulkilik qilma jalab. O'sha kuni uchtalik shartimni yutqizib, sochingni ham bo'yamading. Qo'ttog'ni ham qilganing yo'q. Sochingni ham bo'yaganing yo'q hali. Sochingni ham bo'yaganing yo'q. Men sen shantajlik qilma. Qotima, to'g'ri bilan qo'y bilan. Qo'tag'imga qotaverasanmi bunday qilib? Kino qo'yapsanmi bilan menga? Qotima bilan jalab bilan. Skvading qotaverib bilan. Bunday qilasan, bunday qilasan bilan haromi. Qotima bilan, ya. To'g'rila internetingga skay bilan. Qani internet ishlatasan harom? Qanaqa internet ishlatasan гандон? Qanaqa internet ishlasa гандон? Bitta internet yo'q ko'rsataman men internetimni jalab. 4 gigabayt ishlaydi sekundiga bilan meni internetim. So'kma haromi, so'kma, baqirma shantajchi. Ovozam yo'q, ovozam yo'q bu. Jumbokda biladi, ovozam yo'q. Давай. Bos. Yutkizsam ikkita shart qilaman, yutsam birga bir shart qilamiz. Qilamiz lekin. Uzilish bo'lmaydi, qilamiz. Bos. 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 Kelishdikmi? Bos. Bos ko'ramiz. Ana endi kecha. Ana endi kecha. Endi kecha. Endi kecha buyoq. Yanchilasin. Yanchilasin. 5x bor. Triple! 3 qiz, 3 qiz, 3 qiz, 3 qiz. Bitta любой 3 qiz, jon akalar. Bitta любой 3 qiz akalar. Давай! 5xlar bilan. 5xlar bilan. Stop! Qonisoni! Chiq bu yoqqa, chiq! Berlin! Kim? Chaqir buni! Chaqir yemron qo'ziqlaringni! Chaqir buni! Jangmi jang? Jangmi jang? Ko'rmayapman. Qo'shiqlarni ko'rmayapman. Стоп. Qo'shiqchi bor, trackligim bor, bilsam yuriyman. Her yer ihtilof, sharpa istilo, bence bir liman. Gerçekte kitapta yazılı bu Kur'an. Bak burada flow mus'ab. Anlattı hak kitap, yalan ve hakikat. Cabası tarikat. Sana yolmaz derler, öyle olmaz derler. Onlar gibi düşünmedikçe çoban derler. Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır. Bak istediğim Свидание bermaydi. 30 sekundda bitta 5x kerak. Otadi. Otadi akalar. 5x da 5x da otmoqchi bular. Biza 5x taylaymiz oxirigacha. Berlin! Красавчик ekan, arhab. Arhab labbayni. You know, salute the war. You know, I'm digging mainstream beats, the LA's cut spit. You doing your thing, baby. Right. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، ناداني الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا، كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، ناداني الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا، الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، ناداني الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا. Akalar, bitta og'amga emas, hammamiz birgamiz. Kemaga tushgan, kemaga tushgan uchun o'shasiga haqqimiz yo'q. Ko'rdinglar a? Snapi bor a? Bilasizlar a? Bular snap qilishmoqchi. Bular snap qilishmoqchi, akalar. До конца, ребята, до конца. Бустер! Бустер! Бустер, ребята, бустер! Berlin! His qila, his qila. Balani seni his qila, balani seni. Ko'rdingmi? Senlar одноразовый san, senlarda дальше больше до конца yo'q. Senlarda детство, senlarda чувство yo'q. Aqcha bitta, bir oy ko'rmaysan u odamlarni qaytib. Oyligini olgan ekan, bir oyligini bitta qilib urdi, bo'ldi. Ko'tida tursiga ham qolmadi u yetimchalarni, ko'tida tursiga ham. Mana до конца turdi aka. До конца turdi, братан. Berlin! Eskidan bir naql bor. Oxirida qolgan inson qahramon bo'ladi. Oxirida tirik qolgan inson qahramon bo'ladi. His qiling! Berlin! Endi nimadan kelishamiz? Ikkalamiz ham flash qilamizmi? Ikkalamiz ham flash qilamizmi? Ha? Shartingni berchi, eshitaychi. Birinchi shart. Sochingni kalga olasan. Ikkinchi shart. Ikkinchi shart. Qo'ttog'imni yeyibsan. Nima shartlar berganingni bilasan menga? Men Menga nimalar deganingni qoshingga bilasanmi? Tekkanim Menga yo'qmi? nima Og'zimdan deganlar qosh so'zi chiqqani yo'q. Хотя oldirsam bo'lardi shuncha shotka, to'g'rimi? Мужик bo'l, erkak bo'l. Tamom. Bo'ldi, hisob birinchi. Turib, ana pardalaringga surkab tashlaysan. Yo'q, men bergan shartni o'zimga beryapsan. Sen Yo'q, unday men shart bergan bergan yo'q. shartni Men o'zimga chichib, qaytaryapsan. men chichib, Hisobpas. Pardangga surkab tashlaysan. Pardangga shunday surkab tashlaysan. Hamma joyga chuvalab tashlaysan. Okey, birinchi shart. Birinchi shart. Oson shart beraman, oson shart beraman. Shuni tikka turasan. Almashtirmaysan, ichingda nimadir kiyib kelmaysan. Byustgaltering bo'lsa baxting, yo'q bo'lsa meni baxtim. Turasan, belinggacha shunday ko'ringan holatda kindikkacha shunday ayirib yuborasan. Qochmaysan, ayrilib bo'lgandan keyin qochasan. Birinchi shart. Ikkinchi shart osonlashtiraman, qiyin bo'lmasin. Yoppi yalang'och 5 ta yugurib o'tasiz, 5 ta yugurib qaytasiz. Ikkinchi shart. Uchinchi shart, Носки. uchinchi shart. Og'ziga qo'tarib nimalar qildirding meni? Man so'rab olyapman просто, so'rab olyapman. Men so'rab olyapman. Uchinchi shart. Mammangni shunday chiqarasan. Mammangni uchidan o'pmasang hisobman. Cho'lpillatib so'raysan, 10 marta suv chiqmaguncha. Mammangni uchidan so'rib tashlaysan uchinchi shart. 5 победа o'ynaymiz. 3 1. Нет, bu ham qiladi. Hozir men ham o'zimnikini beraman, men bunikini qabul qilaman. Bu ham qiladi, men ham qilaman. Ikkalamiz ham qilamiz. Xalqni aldamaymiz. Ikkalamiz ham qilamiz. Qochsang Oson shart berdim. Sikaman нахуй, menga unday гандон ga o'xshagan shart berma. Men qiynaganim yo'qman. Хорошо, sharting qabul. To'rtinchisi yo'qmi? To'rtinchisi menga ham berganing yo'q, o'ta qilmaysan. Berdim-ku, haroma to'g'ri deganingda. Berganing yo'qsan. 5 победа o'ynayapmiz, 5 победа. Kelishdik qochari yo'q. Amingni qo'yib qasam ichgansan, men qo'tog'im. O'limgacha. Sardor, men qochganim yo'q, men shu yerga. Bo'ldi, bo'ldi, ko'ramiz. Bo'ldi, shartingni ber. Shartingni ber. Birinchi shartim. O'zing ham flesh qilasan, 5 ta yoqqa, 5 ta bu yoqqa. Men ham seni 200 ga yutganman jalab. Пошел нахуй. Yap yalang'och, свет ni o'chirmaysan, Men 160 shotda o'tirganim yo'qman. Гандон 180 mingga 200 ming shot bo'ldi. 20 ka разница qildi. Xo'p, men ham shuni eslatib 10 ka qo'yaman. разница qildi. 10 ka jalab kirmay qoldi. Sikari jalab. Drakon kirmay qoldi. Aminga tiqib yuborardi jalab. Drakon o'tmay qoldi jalab. Sen o'tiribsan jalab mana shotingni qara. Ber, ber, xo'p, ber. Ber. 5 ta yoqqa, 5 ta bu yoqqa голый flesh, без эффект, без Birinchi shartni men berdim, birinchi sen bajarasan, keyin men bajaraman. Мужик man men. Yana qotding. Qo'ttog'im beribsan, WhatsAppdan telefon qilyapti, yobiring. Yobiring, WhatsAppdan telefon qilib, erkakni o'yini emasda akajon, jon akajon erkakni o'yini emasda, bunday qarang, mana WhatsAppdan yobir telefon qilyapti. Onasini sizga shu o'yinmi? Shu o'yinmi jalab? Bir ikkita odamni o'rin ishiga bitta гандон aralashyapti. O'yinmi shu akajon? Qo'ttoqni ishi emasmi bu? Гандон ni ishi emas. Yobir telefon qilyapti. Ey onangni sikay seni bilan. VPN qotyapti, haromi tuhmat qilma, gapingni full eshitib turibman, iflos. Qo'tog'im deyapsan, ey, qanchiq bilan men yosh bachchamanmi, sen qo'toqdan VPN qo'taqmi jalab, ey? VPNim qotmagan bo'lsa, men asabimga tegma. Shartni sen birinchi qilasan, chunki men seni birinchi yutganman. Birinchi men beryapman, sen qilasan, men qilaman. Ikkalamiz birga qilamiz. Birga Birga qilamiz. Sikaman, Birga sen qochasan haromi, men qochmayman. Men qochmayman, men hayotda qochmayman. Besh shartingni. Flesh qilasan, men to'liq berdim. Hop, ikkinchisi. Холодильник yo'q. Yarim kecha soat 2da jalab flesh qilamizmi hozir? Sen berding-ku, men ham beryapman. Hop, hop. Sen berding, qancha birinchi? Yo, men носки kiyib qilasan dedim. U o'tgan raund. Hop, ikkinchisi. Xalqni aldamaymiz, ikkalamiz ham birdan qilamiz. Мужик cha. Ikkinchi sharti Tag'in deyapsan, bergan shartimni qaytarib ber. Ya unaqa shantaj qilma, пошел нахуй. O'zingni og'zingdan chiqdi, birgalashib O'zing nima qilamiz deding deding. hozir? O'zing nima deding hozir? Chichib gilamga shu kiysan desam nima deding? Yo, o'zing og'zingdan chiqdi-ku, birga-birga flesh qilamizmi deding. Qilib ber. Chichib, pardalaringga shuvaysan desam nima deding? Qaytarib berma dedingmi? Qaytarib berma нахуй fleshni. Давай, новый задание. Qochar yo'q, xalq aldama, xalq haqqini beramiz ikkalamiz ham. Tezlash. Tezlash. Vaqtim yo'q, tezlash. Xolajoningni Jonbek siksin seni bilan. Malika Sasyona bilan. Dayson anosi. Shuluxasi tezlash. Tursikchada ikkita tashog'ingni chiqarib turasan o'ynab. Shu bo'ldi tashag'im bo'ldi onasizga. Shu tashag'imni shunday uzib og'zingga tiqib qo'yaman hozir. Tursikchani yirtasan, o'zing qilgansan bilasan. O'ynab o'tirasan. Ikkinchisi. Shu bo'ldi tashag'im bo'ldi onasizga boka. Miyamga chiqyapti bilan. Tezlash. Bez tursik yettita bumaga yoqasan ko'tingga. Xohlasang atir yoq, xohlasang bumaga. Bo'lmagan, hop, ikkinchisi. Uchinchisi. Uchinchisi. Nosing O'zida qanaqa? yoqasizmi? Ha, men yoqaman-ku. Nosing qanaqa? Nosing Nosim yo'q, nosim bo'lmagan. Nos chakmaysan-ki, haromi nima uchun menga nos tiqishtiryapsan? Yo'q, oshqozonga bermayman. Nos hidlaysan. Bo'lsa agar. Tag'imda yebsan, nos hidlab ye, sen yebmanmisan men nos hidlab ye. Bo'ldi, хорошо. Skовородkaga tuzni qizdirasan, tuz qiziydi, 30 sekund skовородkada turadi, stolchani ustiga to'kasan, peshonangni sentri bilan 150 marta urasan. O'lib ketadi. O'ta qizdirish bitta shart, urish bitta shart. Tashag'im yeysan bittasi. Tuzga ur bo'lmasam, davay. Eng oson shart shu. 100 ta tuzga Onasini urasan. ishlash siksin bilan peshonalarim portlab ketadi jalab. Ikkalamiz birga qilamiz. Qaysi birini qilasan? Roshan. Men anaqa qilib beraman. Birga boshlaymiz, birga qilamiz. Sikamiz akalar, hali u hayot oldinda bu dadalari qochib ketdi, buni og'ziga beramiz hozir. Yotqizib ham sikamiz, bundan keyin turg'izib ham sikamiz, ishqalab ham sikamiz, ko'tiga qo'ta qilib ham sikamiz, xohlagan stilimizda sikamiz endi bu. Yo'q, hisob emas u. Men aytdim. Yo'q, qilmayapman, Именно hali aytdim. shart qilmayapman. Men именно Shart aytdim. qilmayapman, haromi shart qilmayapman, siyapman, iflos. Ya harom. Shantaj bilet. Shart qilyapman. Hisob emas deydi. Voy pidaras. O haromisi yana ovoz qarang. Onasiga. Voy haromi! O'stirib yubordi bunaqa haromi. O'zi o'zi o'sirdi. Voy iflos kuchanib ham qo'ydi yana haromi. Voy haromi. Ham deb qo'yadi yana. To'nganman iflos menga. Qo'yma yana haromi siyaman deb qo'yma yana. San haromi. Siyaman deb qo'yma yana, bech bilan. Qo'limda u it. Birinchi shartni qilasan, keyin men shartni qilaman. Bo'lmasa qilmayman aytib qo'y. Qo'tog'imni yebsan, birga qilamiz deding. Birga qilamiz onasini sizga, birga. 150 ta ko'p, 100 ta uraman onasini sizga. Men 200 ta olganman. Qo'tog'imda qayerdan yeysan? Sen sharting чисто qilib beraman. 150 ta urasan, ishim yo'q. 4 urushni boshla. Shartim tayyor meniki. Ko'rsa, birinchi boshla, men ham boshlayman. Haq beraman, em beraman. Qilganman-ku, qochmayman-ku, Ya, chinimsan. qo'tog'imni yebsiz, qo'tog'imni yebsiz. Ha. Nima? Voy ona sizga. Voy, tuzmas u shakar. Onang sizga. Shakar ekan u. Haromi. E, qo'tog'imni yebsan, to'z bo'lmay nomidan shakar bo'ladimi, haromi? Yaqinroq olib borib chiqaring ko'rsatchi. Buloq qiladi, qo'tog'imni yebsan. Shakar emas bu, dalbayob bilan. Ye, to'z bu. 60 ta bo'ldi. Onang sizga. Voy bila. Тебе зарядку дать? Voy bila. Будет работать, детей не придумывай. Sizga qip-qizil bo'ldi, haromi. Sendir qo'yilganday bo'ldi jalab. 81 ta bo'ldi, 82 ta bo'ldi. Boshla, boshla haromi. Hech bo'lmasa 5 tasini qil. Men ishonay. Shakar voy, haromi voy. Ko't bo'lay agar men shakar bo'lsa, ko't bo'lay toza. Voy boshim. Uchidan yemasan, hisob emas. Чисто qilyapmanmi, чисто qil. Чисто qil. Shakar qilmadim. O'qishni bilasanmi? Inglizcha? Ko'rsat. Inglizcha emas-ku, arabcha haromi. Gollandiya mana, Gollandiya haromi. Qo'toqdan bilamanmi Gollandiya nimaligini? Pidaraz o'ta Mana dalbayob, solt yozilgan, solt. So'raman ey. Chiqar. Ur. Chiqar 82 ta bo'ldi, seni uraman. Sen ham boshla 5 tasini. 30 ta yemasan. Ya sen normal urganing yo'q, harom qochib ketasan o'zim qilgandan keyin. Haromcha 82 ta urib o'ldim deyapman. O'ynaymiz 5 победа. Qochgan o'risni balasimisin? Im. Baby, Qil deyapman harombachcha. Shartimni haqqini ber. Men yarmini qildim, boshla. Shakar u harommi? Agar mana shakar bo'lsa onasiga qo'tog'im uzilib chiqib tushsin onasini sizga. Agar mana shakar bo'lsa tuz bu, tuz. Tuz bu. Tuz so'ra, mana shuncha odamdan so'ra, allasa shuncha odamdan men. Shart qil Dina. Qilyapman-ku haromni. O'tirib ketadi dedi iflos. Chiqar. Biroz beradi harom, bundan qilib beraman. Onang sizga. Pistiz achchiq tuz ekan bilan. Aldayapti bu haromni. Xo'rlangan qiz, qo'tog'imdan, beqiliqlanma, shippa shippa, shippa shippa. Shippa shippa. Beradi-da. Voy mo'mang sizga. Qil o'zing ham dam olib qilyapsan, sen harom. Bittada qilishing kerak o'zi, shart o'zi shu. Sen boshlasang qilaman, qo'tog'imni yeyapsan, birga qilamiz, qo'tog'imga qilmayapsan. Men boshladim, pastda yarmini qilib bo'ldim, haromi? Shantajlik qilma bil. Haqqimni ber, haqqimni ber. Cho'stirni qilma, gazolcha, haqqimni ber. 100 ta deyuvding, mana 82 ta bo'ldi. Hali 82 ta bo'lgani yo'q, mana shu. Mana sani o'tiribdi xalqi. Seni xalqing yo'q, seni tomondagi odamlar ha deb qo'yaveradi. Harom. Xalq haqiqatda aytadi, men ko'tlik qilsam menga kelib ham so'kadi shu odamlar. 82 ta bo'ldi, roppa-rost 82 ta bo'ldi. Javob beraman agar. Yozsa man sani o'tiribdi shuncha odam. Birinchi 50 nechta qildim, keyin 30 nechta qildim. 62 ta qildim bir qilishdi. Qotidi qaranglar-da, qotidi bu o'yin emasda endi bu. O'yin emasda bu, o'yin emasda bu. Dina, oming oyog'im urib taylayman hozir. Qilasanmi, qilmaysanmi? Sikamay yobirga qo'shib, akalarim endi keldi jalab. Endi keldi. Boya birinchi raund shunday kirganimdan o'ynadim, shuncha omad keldi. Biz sikkan joyimiz bor, 200 kashi shotaman. Sikib qo'yamiz buni qo'shib, 200 kashiga qo'shib. Akalarim doppingi chiqqan joyi shu uni, boshqa chiqmaydi. Qilay. O'yin qilyapsanmi? Ikkinchi akkauntimga kirolmayapman. Qil shundan bilyapti. Qilib yuribsan-ku. Жалоб keladi, keyin 100 dollar yechib oladi. Пошел нахуй. Kelmaydi hech narsa. Keladi haromi. Qil yonboshga shunday cho'zma, cho'zma. Cho'zma. Chiqar. Qochasan haromi. 5 ta qilaman birinchi. Etib bo'laman agar qochsam, ey. 5 ta qilaman haromi birinchi. Chiqar, uchini so'raysan. Ko'tingni ochasan dedi menga qarab, haromi. Ana shunda sikaman. Okam. 5 Uchini chiqar. Давай. Qo'tag'im deyapsan, ey, so'zda. Chiqar, uchini so'ra deyapman, bili. Qildim haromi. Sardor, 5 ta qildim. Yana 5 ta bor, bilaman, qilib beraman. O'yinda qilma deyapman, bitta qilding deyapman. Garang emasman meni, matematika domlam jalab bo'lmagan meni, eskort. Ha, qildim-ku, mana ko'rdim, so'ra ishonmasang. Qatga qarayotganding, ekraningga qarab turuvding. Qilib berdim. O'ynamaysanmi yo'qol. O'ynamaysanmi yo'qol, ko'zim ko'rinma. Ha, qildim-ku, yana qilib beraman deyapman-ku. Qilib ber чисто. Qilmading. 5 ta qildim, yana 5 ta keyin qilib beraman sen o'rganingdan keyin deyapman-ku. Qil deyapman, yana 5 ta. Ur tuz seni. 80 to'g'ri bo'ldim, harombachcha yarmi qoldi. Ur, qil deyapman hech bo'lsa 5 ta. Hozir nima qildim? Qotib qoldimmi men? Qo'taq bo'lding, bitta qilding, yibamisan jalab. Garangmizmi biza bilan? Ye? Chiqarma mangni naq ko'rinsin. Ko'rindi-ku hozir. Qo'tag'im ham ko'ringan yo'q. Chiqar нахуй bilan. Qayerdan chiqar? Qochsang sikaman. Harom qoch. Vay! Ur haromi. Uchi bunday qop-qora, uchi bunday qop-qora. 5 ta qilasan yana. Бюстгальтер haromi, bu бюстгальтер, bu uchimas гандон. O'tag'im yeysan, man endi uchasini ko'rdim haromni. Meni aldolmaysan. Ochib Yana ko'rsataymi? 5 ta, yana qara, yana 5 ta, yana 5 ta qilmagan kim? Am, давай, tezlash. O'zi amsan-ku harom. Onangni so'kintirma, astag'firulloh, so'kintirma. Og'zimdan chiqib ketdi. Shart qil. 30 ta qilaman. Yo'q. 40 ta qilaman, 120 ta bo'ladi, 30 ta qoladi. Ha, bittada ur, faqat bo'ldi-ku, мужик bor namuncha. Tashag'im deysan, qilmay qochib ketish, so'stirlik qilma, so'stirlik qilma, bizni mazgimiz sikalmaysan harom. Uzr so'ra ondan so'kkan. По плану men 10 ta qilib boldimda, qayerga qochaman? Uzr 5 so'ra ta ondan birinchi so'kkan, emsam yo'q, tan olmadi bitta deb. Yana 5 ta hozir qildim. Yana 5 ta qilsam, общий 15 ta qilgan bo'laman-da, o'zim ana ishonmayapti bu harom menga. Hozir 5 ta qildim, hozir 4 ta bitta bilan штраф, onadan so'kka kechirim so'ra. Kechirim so'ra ondan so'kkaning uchun. Onang uchun uzr. To'xtamay urish kerak-da. Uni bo'lmasam og'rig'i anaqa bo'lmaydi-da. Nima uchun urdiryapman bo'lmasam men? Va ayni Va mama ginangni iskart. Voy, блядь. Voy, momayni omiga ske. Em, 3 ta em. 3 ta? Ha. Nima, men senga har safar ushaveramanmi? Blok beradi. 3 ta yemasan, qolgan davomini qilaman, keyin yana 2 ta yemasan. 3 ta em. Em. Haromi. Haromi! 35 ta qildim hozir. 3 ta em. Em. Yana 30 ta, 35 ta qoldi. M. Ana qochdi onangizga. Akalarning puli tugatdi. Ko't bo'ldi, am bo'ldi, xor bo'ldi, mana peshana. Qo'tag'imga jalab meni olib keldilaringmi bu somsani oldiga. Tinchgina batilim o'ynayotgandim chet el bilan. A? Qo'tag'imga olib keldilaringmi? Men ana shunday mana shu harom qilib ketish uchun olib keldilaringmi? Qochib ketdi mana qancha kuchuk jalab. Somsa bilan. Qo'toq bosh jalab. Naqacha qichqirdi. Qo'tag'imman blok bo'lgan yo'q. Blok bo'lgan yo'q, buysunamiga sizga. Mansab bermasin bu haromilarga bor. O'yinni azartidan shunday qochib ketadi, ko'rdinglarmi? O'yinni azartidan shunday qochib ketadi. O'yinda kayf qilgan o'yinda qochib ketadi. Mana qo'tog'imdan blok bo'lgan, mana o'tiribdi. Nima qochding? Nima qochding? RVD, RVD, haromi, haromisan sen. Shakar uribsan, betingda yaltillab turibdi. Iflos bo'lib ko'z ketsan, bo'lar agar harom. mana shu yerda shuncha odam bor-ku. Qo'tag'ing chirib tushsin, mana ko'rdinglarmi haromini? Shakar urgan, peshonasiga qaranglar yaxshilab. Iskirt, Shakar mana turibdi. iskirt, Ko'zi mana qizarib yaltiramaydi ketdi. harom. To'zdi. Artma!